11 noyabr kasaba uyushmalari kuni munosabati bilan Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasida tadbir tashkil etildi. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek Davronov hamda O'zbekiston davlat muassasalari va jamoat xizmati xodimlari kasaba uyushmasi Andijon viloyati kengashi raisi Sevara Hoshimovalar boshchiligida o'tkazilgan tadbirda Andijon viloyati ichki ishlar xodimlari birlashgan kasaba uyushmasi qo'mita a'zolari hamda shahar tuman ichki ishlar bo'limi boshliqlarining ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha o'rinbosarlari ishtirok etdilar. So'z olganlar tomonidan O'zbekiston davlat muassasalari va jamoat xizmati xodimlari kasaba uyushmasi Andijon viloyati kengashi bilan hamkorlikda viloyat ichki ishlar organlarida xizmat qilayotgan shahodatlangan xodimlar va erkin yollangan ishchi xizmatchilarning ijtimoiy, iqtisodiy, huquqiy manfaatlarini himoya qilish yuzasidan bir qator ishlar amalga oshirilayotgani aytib o'tildi. Xususan yurtimizda keng nishonlanadigan barcha bayram tadbirlarini ko'tarinki ruhda o'tkazilishida birlashgan kasaba uyushmasi o'zining hissasini qo'shib kelayotganligi, viloyat ichki ishlar organlari xodimlari va ularning yaqin qarindoshlarini sog'lig'ini tiklashda kasaba uyushmasi tomonidan turli xil sanatoriyalarga muntazam ravishda imtiyozli yo'llamalar berilayotganligi, bundan tashqari mustaqillik yillarida ichki ishlar organlarida xizmat qilib, terrorizmga va jinoyatchilikka qarshi kurashish hamda jamoat xavfsizligini ta'minlash chog'ida martlarcha halok bo'lgan xodimlarning yaqin oila a'zolariga ham sanatoriyalarga bepul yo'llanmalar ajratilayotganligi e'tirof etildi. Tadbirda bayram munosabati bilan kasaba uyushmasining bir guruh faol a'zolariga O'zbekiston davlat muassasalari va jamoat xizmati xodimlari kasaba uyushmasining tashakkurnomasi, faxriy yorliqlari hamda esdalik sovg'alari tantanali ravishda topshirildi. Bugun aholini ijtimoiy qo'llab-quvvatlash, inson huquq va manfaatlarini ta'minlash, xodimlar mehnatini muhofaza qilish, bu orqali hayotimizda ijtimoiy adolat yanada mustahkam qaror topishida jonbozlik ko'rsatayotgan barcha kasaba uyushmalari xodimlarini yaqinlashib kelayotgan bayram bilan Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi shaxsiy tarkibi nomidan samimiy muborakbod etamiz.